ta'lim yoshligida olmaganlar, lekin katta bo'lgandan keyin shu oxirgi vafotlaridan oldin deyarli har doim xatmi Qur'on bilan yurardi. Bo'lmasa 11 ta farzandning onasi bo'lgan. Katta hovli bo'lgan. Islomda farzandi kerak bo'lsa tarbiyasi uchun uriladi. Oilada muammo bo'ladigan bo'lsa psixologga boryapti. Nima psixolog? Nimaga Qur'onga qaytmaydi? Xolis aytsin, Qur'on nima beradi? Qur'on o'qiyotgan bola nima beradi? Zina qil deydimi? Odam o'ldir deydimi? Birovni moliga tajovuz qil deydimi? Qur'on nimani beradi? Ahli Qur'onlarda qarang, g'olibi aksar odobli, axloqli. Agar haqiqatda taqvo qiladigan bo'lsa, Alloh taolo unga mahraj beradi, yo'l beradi. Chunki Alloh taolo o'zi Alloh uchun qadam qo'ygan bandasini hech qachon qadamini zoya qilmaydi. Vallohi Allohning nomiga qasam ichib aytaman, Qur'on o'qiyman deb harakat qilgan odamga Alloh taolo albatta yo'lini beradi. Agarda Qur'onda mashq holatda bo'lsak, o'qib turib, ikki oyat o'qib qo'ying o'liklarga deb turib, o'tgan odamga savobini bag'ishlab yuraveradigan bo'lsak, Ramazonda shu Ramazon kelibdi ekan bir xatm Qur'on qilaylik deb turib yurib, xatm Qur'on qilib yurib, Ramazonda xatm Qur'on bilan yuradigan bo'lsak, Qur'on bizning foydamizga emas. Vallohi qiyomat kunida ziyonimizga hujjat bo'lib, jahannamda kuyishligimizga sabab bo'ladi. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin alladhina ya'maluna as-solihati anna lahum ajran kabira.